Assalomu alaykum kanalimizning aziz kuzatuvchilari. Oila uchun serialning voqealar rivojini aytishda davom etamiz. Faqat sizdan iltimos, voqealar rivoji bilan bo'lib o'tayotgan serialning davomli qismlarini adashtirib yubormang. Demak, boshladik. İlk Nur Emel'ni o'g'irlab ketgach, u bir muddat yo'lda to'xtashga majbur bo'ladi. Shu vaqt u singlisi bilan suhbat qurayotganda telefonda gaplashayotgan va singlisiga aytayotgan gaplarini Emel eshitib turadi. Va u İlknurning niyati yaxshi emasligini tushunadi va qochib boshqa bir begona yuk mashinasiga chiqib berkinib oladi. Emel yuk mashinasida ancha yuradi va o'rmon tarafda tushib qoladi. O'rmonda İlknurdan qochish uchun ancha yuguradi. Shu vaqt u yiqilib tushadi va o'sha yerda oyog'i og'rib uxlab qoladi. Emelni qidiruvlar natijasida uni Kan qutqaradi. Kan Emelni topib oladi. Emel topilguncha Umer va Asiyalar ming o'lib ming tirilishadi. Uni qidirish jarayonida politsiya xodimi bilan birga İlknur xonim ham ular bilan yuradi. Shu vaqt İlknur turmush o'rtog'i bilan suhbatlashib turadi. Eri unga telefonda, u birovning bolasi, sen unga ona bo'la olmaysan, u birovniki dedi. Lekin İlknur buni tan olishni xohlamaydi. Uning aslida İlknur o'g'irlab ketganini hech kim payqamaydi. Shu vaqt İlknur telefonda o'z turmush o'rtog'i bilan suhbatlashayotganini Asiya eshitib qoladi. U turmush o'rtog'iga: "Emel meni qizim, men uni olib uzoqlarga ketmoqchi edim. U meniki bo'lish kerak" degan gaplarni aytayotganini Asiya eshitadi va o'sha yerda to'polon ko'taradi. "Mening singlim qani, ayt uni qayerga yashirding? Umer u telefonda gaplashganini eshitdim. U Emelni o'g'irlab uzoq-uzoqlarga ketmoqchi bo'lgan ekan" dedi. Umer ham o'zini tutib tura olmaydi. U ham İlknurga tashlanadi. Shu vaqt politsiya xodimlari İlknurning qo'liga kishan solib olib ketishadi. Shu vaqtda Kan Emelni ko'targancha "Umer, Asiya Emelni topdim" deb olib kelib qoladi. So'ng Emelga tez yordam ko'rsatishadi. Asiya "Rahmat senga Kan, rahmat" deb unga minnatdorchilik bildiradi. Emel o'ziga kelib olgach barcha haqiqatni aytadi va Orxan Shingulni uydan haydab chiqaradi. Singul o'ziga uy-joy qidirishni boshlaydi. U qo'shnilarnikiga kirib iltimos qiladi, ammo hech kimdan yordam ola olmaydi. Ayla va Akif o'ylab topgan fitnaga ishongan Rasul Suzanni ishdan bo'shatadi va nihoyat Suzan o'zini oqlashga muvaffaq bo'ladi. U tender haqidagi ma'lumotlarni Suzan emas, balki aslida Rasulning xotini Ayla berganligini Rasulga isbotlab beradi va bu video orqali isbotlanadi. Jamila va nihoyat To'lganing asli yuzini ko'radi. Umer unga hamma haqiqatni aytib beradi. Jamila ham munosabatlarini tugatadi. Biroq To'lgadan qutulish u qadar oson bo'lmaydi. To'lgani tashlab ketmoqchi bo'lgan Jamilani To'lga uyiga qamab qo'yadi. O'z aybini, qilgan xatosini tushunib yetgan Rasul Suzanning eshigiga keladi va undan uzr so'rab yana ishga qaytishini so'raydi. Berklarning uyida uy tozalash bilan mashg'ul bo'lgan Chingul o'g'irlarga uchraydi. U hujum payti boshidan jarohat oladi. Boshiga urilgan va shifoxonaga olib ketilgan Chingul zarba tufayli xotirasini yo'qotadi. Hurmatli kanalimiz kuzatuvchilari, voqealar rivoji hozircha shulardan iborat. Bizni kuzatishda davom etsangiz, serialni, voqealar rivojini har hech qayerda efirga uzatilmayotgan yangiliklarni ko'rishingiz mumkin. E'tiboringiz uchun rahmat, salomat bo'ling.